Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum sevgili ishqibozlarim, sizlar uchun ajoyib kanalni taklif etamiz. Har kuni prime efirda o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Kanal tilkasi opisaniyaga joylab qo'yildi. Bemalol tilka orqali kirib o'z omadingizni sinab ko'ring. Assalomu alaykum. Mana bizga bunaqa oppoq liboslarni ko'rganing sari Milano weddingdamiz. Avvalgi yilsamkini boshqa tayani to'y qilamiz. Davay, davay. 20 yilliginimi, nechidir yilligini? Endi. Mana bu mana Umida. Xudo xolasi. 10 yilligini qilsin. Ha, 10 yillik qilsa bo'ladi. Agar bitta boshqa tayani oq ko'ynaylik yib. Juda ko'p. Tabriklaymiz. Milana Wedding. Ochilish marosimi bilan. Xayrli barakali bo'lsin, Shahzod. Mana kelinlarni taklif qilamiz.